Assalomu alaykum hammaga. Yangi kovuz mashinasiga birinchi qo'ygan narsani ko'rsatamiz hozir. O'sha qilmi? Mana shunday narsa bo'ladi. Oldiroq yo'q. Bu qayda setka bo'ladi. Radiator setkasi bo'ladi. Radiator setkani tosh kelayotgan shunaqa kirib tishib yuborishi mumkin orqadan ketgan. Mana shunday narsa qo'yilsa, qanaqa nima, nomerga ham qotilsa bo'ladi. Shuna qo'yiladi. Bo'ldi. Yo'lakchi qanaqa samara ishlayotgan qatorda. Qopcha chiqmaydi. Mana bo'ldi. Nomer qotirlab yo'ydan bo'ldi. Narxi 30 ming so'm qilib beramiz uni. Ko'rish narxi. Mana o'sha turar mashinaga. Nomer qotirlab bo'ldi. Arzimagan pul. Tosh keladi, tegadi, qaytib ketadi, bo'ldi. Kimga shunaqa podiumli setkaga kirib olsa telefon qilamiz. E'tibor uchun hammaga rahmat.